Ассаламу алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 21 декабрь 2025 жыл. Ноокат мал базарындабыз. Эртең мененки саат 9 болду. Туугандар, бизге катталып, жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Бул видеобузда ушул кочкорлор, соолук койлор аралаштырып тартып чыгарабыз. Эң кызыктуу видеолорубуздун бири. Лайкты басыңыздар, лайк басып электер. Ассаламу алейкум. Канча экен кочкорлор? 30, 25. Канча тиш булар? Козу. Козуларбы? Жазагыларбы? Жазагыла эмес. Семиз элек. Базар канчага баа болду? Экөө 45 000. Экөө 45 000. А, жакшы. Колдоң берсин, а? Ассаламу алейкум. Шеф, канчадан экен кочкорлор? 20 000ден, а? Булар козулар ушунда. Базар баа бердиби, ака? Базар баа кылды, канчадан берди? Базар баа болду элек. 20 000ден дейт. Ассаламу алейкум. Канчадан экен кочкорлор? 20'den. 20 000. Базар канча баа берди? Базар баа берди элек, а? Соодаңыз берсин, ака. Кар жаап атат. Караңыздарчы, соода бирок өтө кызган жерде. Ассаламу алейкум. Канча экен кочкор? Экөө 45 экен. Экөө 45 экен бул. Канча тиш болду, ака? Козу, козу булар. Козуларбы? Козу. Базар канча баа берди? Соода болдубу? Мына 20 миң пулда сары. Мына 20 000, а? Мына 18 дейт. Мына 18. Канча экен кочкор? 35. Бул канча тиш? 4 экен. 4 тиш. 6 тиш. Базар канча баа болду? Соода болдубу? Канча берди? Канча? Ше, алымды канчадан болду, ака? 22'den bu. 22 миңден. Булар козулар бекен же эки тиш болуп калыппы? Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Берекесин берсин. Ассаламу алейкум. Канчадан экен кочкорлор? 25 миңден, а? Бул канча тиш? Эки тиштер, а, бардыгы. Базар канча баа, соода болдубу? Соода болду элек, а? Кочкор канчадан ке сатылдыбы же, акалар? Кайсыл кетесиз, ака? Сатылды атасыз. Канча баа болуп атасыз? Мен сизге мындай эле айтайын. Кочкор болуп Мындан алып туруп. Шеп, канча бердиңиз ошондо? 77. Үчөөнөбү? 77 миң. Бул канча тиш болду, ака? Мына козу экен. А, козуларбы? Козу дейт. 77 миң. 5 so'm pul bersinmi? Sotasanmi? Ha? Erga shunga. Канча болду? 26 500 so'm bo'ldi. 26 Tirikchilik qilganimizda qo'y deb ketaverardik. Boy qo'yim bor, qo'shib Qarashini chalish. Yem olish kerak. Qashaq to'layapsan, 400 bo'lyapti. Бул канча жаш, кандай болуп калчу? Козу. Эми тиш бузау. Эки тиш бузау. Tuzda maza qila olsang, do'stim. O'tkazib qo'y. Bo'lsang kerak. Bor degin. Mana gapini oldik endi. Ne bo'la? Bergin shuni. Qapqonni keldim. Bergin. Адам өтө көп. Bular hammasi Канча экен кочкорлор? Qo'shqonlar 45 deb aytgan. 45 кен бар экөө, а? Базар канча баа болду? Соода болдубу? 37. 37 миң экөө. Шеф, канчадан экен кочкорлор? Канчадан баалары? 20 ming kam bor. 20 миңден кем бар, а? Базар канчадан баа болду? Соода болдубу? Соода болду элек, а? Булар козуларбы? Тиш бузу элек, а? Канча экен кочкор? 25. 25 миңден. Базар канча баа берди? Базар баа болдубу? Канча берди? Базар баа берилди а? Байкежи деген. Байкежи. Канчадан экен кочкорлор? Мыналар 20-ден. 20 миңден. Булар 23төнбү? Булар жаш кандай болуп калды? Козулар бардыгы. Базар баа берди, канчадан берди? Жок, аны берген. Базар баа берилек, а? Байке. Солук көлдөр жакка төөлүч. Канчадан экен кочкорлор? 27 миңден. Базар канчадан баа берди? Соода болдубу? Соода баа боло элек дейт. Бул видеобузду ушу кочкорлордун өзүн жаңы тартып коелу, анан кийинкисинде буюрса солук көлдөр тартабыз. Канча экен ал? Канчадан? 25 сом. 25 миңден. Жаш кандай болуп калды? 2 жаш. 2 жаш. Базар канчадан баа соода болдубу? 43 сом. Экөө 42 миң. Соодаңыз берсин экен. Канчадан экен досум? 28-ге 25 экен, мына кичине кем төлөйбүз. 28, 24,5-ге бербедик ошо. 24,5 мынаны, а? Мына каранчы? 20. 20. Жаш кандай болуп калды булардын? Мына эки тиш, мына кичине коз азыр. Эки тиш мына кооз экен, а? Жакшы. Соодаңар берсин, а? Orqasi yo'q qol. Азыр. Канча экен мына шеп? 22-ден. 22 миңден. Жаш кандай болуп калды ака? Ками bor. Жок. Жаш козубу? Ikisi үзө бүздү. А, тиш буздубу? Ha, bittasi. 22. Базар баа берди, канчадан болду ака? 18,5. 18 миңден. Ha, 18,5 миңден. Ооба. Жакшы. Соодаңыз берсин ака. Чындыгында сымдуу кучкалар экен, жакшы. Байкежи деген. Байкежи. Канча экен кочкорлор? Hatice qancha oldi? Канча? Төртөө 100 кем бар. Төртөө 100 миң экен бу. Жашы? Эки тиш. Эки тиштер, а? Базарга канча баа берди? Базар 82 бер. 82 миң. Төртөөнү, а? Жакшы. Соодаңыздар берсин акалар. Байкежи бул. Ооба. Сом 50 сом канат чыкты. Канчага сатылды? 20 700. 20 700. Жаш кандай болуп калдың? Козу. Коз, а? 20 700-гө. Жакшы, берекесин берсин. Шеф, канча экен булар? Булар 18-ден. 18 миңден, а? Мына эки тиш. Мына эки тиш. 23. Мынар козулар, а? Ооба. 23. Мына чекедеги чоң 23 миң. Базар канча баа соода болду ака? Сурай элек. Сурай элек, а? Соодаңыздар берсин акалар. Кайсы канал? Байкежи деген. Канча экен ака? 45. Экөө, а? 45 миң. Жашы козулар, а? Базар канча баа берип соода болдубу? Соода болду элек, а? Базарыңыз берсин ака. Козулар көрүнчү. 80 миң берип койдум. 80 миң. Канча? 5-өөнөбү? 5-өөнү, а? 80 миң. Болду, болду. 5-өөнү мына 5-өөнү 80 миң бар. Уже айтпасаңыз ам уже ыйлештиби? Ассалому алейкум. Канчадан экен койлор? Кочкорлор? 20-дан кеми бар деп турат. 20-дан кем бар. Базар канчадан баа болду? Соода болдубу? Содасы 17, 17,5 бар. 17, 17,5, а? Төртөө. Төртөө. Болду, соодаңыз берсин ака. Туугандар, мына ушинтип буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз. Анча мынча кемчилик болсо туура түшүнөсүздөр деген жакшы ойдобуз. Arzonroq beramiz. Канчадан экен? Bularda ikkovini 30 mingga beraveramiz. Экөөнү 30-га бере бересиң. Азыр базар канчага баа берди? Bozor 27, 26 qilib. Булар козулар экен, а? Qo'zi А, qo'chqorlar. жакшы. Базарыңа берсин, а? Mayli, rahmat. Аха.